Ассалому алейкум, ассалому алейкум. Кандайсыздар? Зорбусуздар? Ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Мен сиздерге бүгүн ноокатка келдик. Ноокаттагы тоок базарынын бааларын билип берем. Индюшка дагы жана башкалардын. Андыктан сиздер биздин каналга катталыңыздар, лайкты басыңыздар, туугандар. Сиздерге индиктөрдү сурайынчы, канча сомдон экен. Ассалому алейкум. Индиктер канчадан аласыз, аке? 1,5 миңден. Бул мастектери булар? Мастектер экен. 1,5 миң сомдон. Gazlar kimden gazlar? Gazlar канчадан атасыз? 1000 сом. 1000 сомдонбу? Булар эркек бургачыбы? Экисиси эркек, калган ургач. 1000 сомдон экен. Экөөсү эркек, калган ургач экен. Бул короздар кимден экен, а? Короздар. А, тартып атамбы? Тартып атам да. Тооктар кимден мына тооктар? Тоок базарды. Тооктар. Канчадан, аке? 300 сомдонбу? Бул эмне деген порода? Голландский. Голландский порода экен. 300 сомдон экен. Бул индиктер баа болуп атабы? А? Канчадан болуп атат? Мынакей баа болуп атат экен индиктер. Канча баа болуп атат? Үчөөбү? Мастектерби үчөө? Хороз экен. Канча болсо? Үчөө. Үчөө короз экен. 4000 сом бер дейт. Бербей дейт. Жок. Өзү канча деди эгеси? 6000. 6000 дептир. 4000ге сурап атат экен. Ээси 6000 сом дептир. Балалар салыштырыңыздар, билиңиздер. Тооктар канча сом эке? Тооктарды 500дөн сурады. 500 сомдон сурадыбы? Канча дедиңиз өзүңүз? Мен 700дөн кеп. 700 сомдон да. Тууп атабы булар? Ооба. Кандай порода булар? Өзүбүздүн кара тооктар. Өзүбүздүн кара тооктар экен. Канчадан булар, аке? 1,5 сомдонбу? Бул породасы кандай? Жерсиби? 1,5 сомдон. Короздар окшойт, а булар, а бардыгы? Короздар экен. О, 10та. Бар, 170ке? А мыналар 1000 сомдонбу? Мыналар 1000 сомдон экен. Охо, мыналар кимден экен? Мына канча сеники? 400дөнбү? Короздар окшойт, а? Короздар экен. Ассалому алейкум. Бул эмне деген порода булар, жалаң акку? Инкубатор Хайлайн деген порода. Инкубатор Хайлайн деген порода экен. Канчадан деп атасыздар? 200. 200 сомдон. Үйдө дагы барбы? Номерди калтырайлыбы? Канчасы? 0709 0709 75 0612. 06 12ге чалып ушу тооктарды алыңыздар. Бул дакандарчы, дакандар? Дакандар ham сененби? Сиздикиби? Канчадан деп атасыз? Канча? О, экөө мастан кийин эч пул берейин. Жооштурбайт. А? 1,5 миң сомдон. Камы барбы? Мастектер. Корозчу, короз? Хороз деле ошондой. Короз деле 1,5 миң сом. Булар чөжө окшойт, а? Чөжөлөр экен. Чөжөлөр. Muhammadi, onga bitta xotin olaylik endi. Dakan qancha dakan? Dakan 3000 so'm bu. Dakan 3000 so'm ekan. Sizniki qancha bu xo'rozlar? Xo'rozlar. Xo'rozlar? Xo'rozlar ishligi 1000 so'mdan deyapti. 1000 so'mdan deyapsizmi? Dehqonchilik o'xshaydi, a? Bog' bo'ldimi? Bog' bo'ldimi? Narzoq ekan. Bu kaptarlar qanchadan deyapsiz bu kaptarlar? Oqlar 1000 so'm deyapti. Oqlar 1000 so'mdan. Sorilarchi? 800 so'm. 800 so'mdan ekan. Не деген порода булар? Не деген? Кызыл монах деген порода экен. Буларчы? 500 сомдонбу? 500 сомдон экен. Кызыл монах деген порода экен да бу. Ey, kaptarlar sizdanmi? Qanchadan bu kaptarlar? Ha? 2000 so'mdan bu. Ha? Qora men oq 2000 so'm bu. Dumi qoralar 2000 so'm ekan. Ha, mana dumi qoralar 2000 so'mdan ekan. Bular ne degan paroda? Chorniy qo'z degan paroda ekan. Yaponlar qanchadan yaponlar? 500 so'mdan. 500 so'mdan bu. Qanchtasi maslak bularning? 4tasi. 4tasi mak. Qanchadan berasan bulardan? 500 so'mdan berasanmi? Bo'l o'sha. Yaponlar ham arzon ekan. Arzonchilik. Qanchadan dotasizlar buni? Ha, bunlarniki. Egasi bunlarniki. Bular qanchadan ekan? Qanchadan ekan? 2700 ga bermadim, aka bardi. Qancha berdi? 2700. Yo'q, qancha 4 3 5 ta? 5 ta. 5 o'ni buni, ha? 2700 ga berib o'tdir. Yaponlarchi, yaponlar? 600 dan. 600 dan ekan. Yaponlar 600 dan. Assalomu alaykum. Xo'rozdan katta xo'roz bo'ladi. Ko'chada men tushib 1100 ga bergin. Qanchtasini? Ikkovini. 1100 ga bermaydi, ha? Berasanmi? Bering. Ber. 1200 beraman. Yo'q, 1100 so'm beraman. Men orqaga ketib qolaman aka, men qarindoshimga olib berayapman. Mayli. O'sha 1100 so'm. Yaxshi bo'ldi. 600 dan endi berib o'taman. 50 so'm qo'yib berasan aka. 50 so'm. Bering. O'rdaklar qancha ekan bu? O'rdak sizdanmi? Qanchada otasiz bularni? Qancha so'm? Qanchada otasiz uchovini? Pul deyapsan, uchovini deyapsan. Uchovini nechi pul deyapsan? 1600 so'm ekan uchovi. 1600 so'm. Yaxshi, yaxshi. Yaxshi ekan. Ya qo'yonlar qancha so'mdan qo'yonlar? Ha? Seniki? 200 dan bu. 200 so'mdan ekan. Yaxshi ekan. Va indishkalar kimdan ekan, ha? Indishka. Ya indiklar qanchadan otasizlar? Egasi yo'q. Egasi yo'qmi? Egasi yo'q ekan. Egasi yo'q. Egasi yo'q ekan. Mana aka. Ушул менен жыйынтыктайбыз. Андыктан биздин каналдан алыстабай, биздин видеолорду көрүп туруңуздар, лайкты басып туруңуздар, достор менен бөлүшүп туруңуздар.